Kishilik huquq komiteti Xitoyni aybladi. 13 dekabr Germaniya ovozi to'g'ri bergan xabarda ma'lum bo'lishicha, Xalqaro kishilik huquq komiteti Xitoyning Sharqi Turkistonliklardan majburiy DNA avrishkisi va biologiyalik uchur to'playotganligi haqida doklad berib, Xitoyning bu xil qilmishi xalqaro qonunga og'ir darajada xilof deb aybladi. Kishilik huquq komitetining Xitoyga mas'ul mudiri Sophie Richardson Xitoyning Sharqi Turkistonliklardan majburiy holda DNA avrishkisi yig'ishni o'z ichiga olgan biologiyalik uchur to'plash qilmishi xalqaro kishilik huquq belgilamalarini oyoq osti qilganlik. Uning ustiga Xitoyning bu xil uchur to'plash qilmishini haqsiz davolash nomi bilan elib berayotganligi har qanday kishini qattiq ansirtidi dedi. Xitoy shirin tushini Sharqi Turkistonda amalga oshirmoqda. 13 dekabr Amerika ovozi to'rining xabarida bildirilishicha, yuqori fan texnikaning taraqqiy qilishiga ergashib, texnika uskunlarining qo'llanishi bargan sari umumlashayotganligi. Bular bilan mos qadamda texnika uskunlarga ketadigan mablag'ning oz bo'lganligidan bir qism davlatlar texnika uskunlarini o'z fuqarolarini yoshirun ko'zitishga, yoshirun marlashga ishlatishga boshlaganligi. Bo'libmi Xitoydagi Kommunist partiyasi hokimiyati Sharqi Turkistonda cheklamasiz holda o'zi yasab chiqqan yuqori texnikalik mahsulotlarni o'z ichiga olgan har xil boshqarish va ko'zitish usullarini sinab qilib, o'zining shirin tushini amalga oshirayotganligi bildirilgan. Sloveniyaning Falastin masalasidagi maydoni. 14 dekabr TRT ovoz xabarida bildirilishicha, Sloveniyada Birlashma hukumat tashkillovchi siyosiy partiya rahbarlari qatnashgan yig'indan keyin bayonot bergan Sloveniya tashqi ishlar ministri Erjavik Falastinni e'tirof qilish masalasi ustida to'xtalib, Sloveniyaning Falastinni e'tirof qiladigan vaqti yetib keldi dedi. Quddus yig'inining xulosa dokumenti e'lon qilindi. 14 dekabr İstanbulda chaqirilgan Islom hamkorlik tashkiloti yig'inining 2 kunida xulosa dokumentini e'lon qilgan Turkiya Cumhuriyeti Cumhur raisi Recep Tayyip Erdo'g'an yig'inda o'ttirg'a qo'ygan butkul dunyoni Quddusni Falastinning ishg'ol ostidagi poytaxti deb e'tirof qilishga chaqirish to'g'risidagi taklifi yig'inning xulosa dokumentidan o'rin olgan bo'lib, xalqaro jamiyat Sharqiy Quddusni Falastinning Isroiliya ishg'oli ostidagi poytaxti deb e'tirof qilishga chaqirildi. Uluslararası hukuka, hakkaniyete sahip çıkan tüm ülkeleri Kudüs'ü Filistin devletinin işgal altındaki başkenti olarak tanımaya davet ediyorum. Artık daha geç kalamayız diyorum. İslam ülkeleri olarak başkenti Kudüs olan egemen ve bağımsız Filistin devleti talebinden asla vazgeçmeyeceğiz. Henüz Filistin devletini tanımamış olan ülkelerin artık bu önemli adımı atmaları, bölgede aklı selimi ve adaleti ayakta tutacak bir dengenin sağlanabilmesi bakımından şarttır. Sözde iki devletli çözümü savunurken, uygulamada İsrail'in bu imkanı her geçen gün biraz daha ortadan kaldırmasına göz yumulması kabul edilemez. İşgal edenle işgal edilen arasında tarafsız kalmak, zulme destek vermektir. Türkiye'de muhim xavfsizlik yig'ini ochildi. 13 dekabr Türkiye harbiy qismlari bosh qo'mondoni general Hulusi Akarning sahibxonligi bilan Anqarada ochilgan xavfsizlik yig'iniga Iroq armiyasi bosh qo'mondoni general Osman G'animi, Amerika Markaziy kuchlar qo'mondoni general Joseph Votel va Amerika Yevropa qismlari qo'mondoni general polkovnik Curtis Scaparotti qatorliqlar qatnashdi. Bu yig'inda Suriyadagi bo'lgunchi terrorlik tashkiloti PKKning Suriya gumashtisi PYD, YPGning kontrolligi ostidagi Afrindagi eng yangi o'zgarishlar va PYDning qurolsizlantirilishi qatorliq masalalar muzokara qilindi.